Assalomu alaykum hammaga. Bugun Germaniyada turib ishlatgan bakalashka banishni idishlarni topshirgan ketyapmiz. Agar bu topshirish jarayonida sizlarga qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha kuzatib boringlar. Jarayonni birma-bir ko'rsatib boramiz. Shuncha bakalashkamiz yig'ilib ketibdi. Bizda hammasi ichganimiz yo'q. Endi shuni hozir olib borib topshirib kelamiz. Buni hammasi sig'armi ekan, ish qilib. Bu joyda buni. Bitta bittaga sig'maydi deyman. Mana. Shuncha idishimiz bor ekan. Endi buni topshirgan ketdik. Hop. Hozir bakalashkani idishlarni olib ketyapmiz. Bu yoqda Germaniyada unaqa uyat hisoblanmaydi, chunki har bitta idish 0.25 sent. Ya'ni 4 tasi 1 evroni tashkil qiladi. Keyin bulardan olgan summamizga qancha bozorlik qilishimizni ham oxirida ko'rsatamiz. Kuzatib boringlar. Germaniyada yangi yil bularda Rojdestvo deydi. Rojdestvo boshlangan, hamma joyda bezatishlar boshlangan, archalar, kichkina uychalar, xullas atmosferani tayyorlashyapti. Shunaqa hali dekabr kelgani yo'q, o'zi boshlab olishgan. Yana ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman. Germaniyada bunaqa velosipedlardan foydalanish ommalashgan. Bu yoqda hech kim uyalmaydi. Hech kim bilan ishi yo'q, bir-biri bilan. Velosipedda yosh katta kichkina hammasi haydab yurishadi. Shuning uchun ko'chalarda mashinalar kam deb o'ylayman. Keyin velosipedchilarga ancha hurmati baland. Yo'lda agar velosipedchi bo'lsa, orqasidagi mashina to velosipedchi o'zini yo'lini topib ketmaguncha orqasidan hech qanaqa signal chalmasdan, e'tiroz bildirmasdan yurishadi. Shu narsasiga qoyil qoldim. Biza kak megaplanetga o'xshagan joyda hozir shu bakalashka idishlarni topshiramiz. Qaysi joyda edi? Ha, pastdanmidi? Adashmasam pastda edi. Yo'q ham bor. Mana do'konning oldida shunaqa apparat bor, apparat ichiga idishlarni solinadi. Qani boshlang faqat. Hop. O'zi 0.5 sentimiz bor. Ha, qo'lingni ol deyapman. Hop. Buloq o'tmadi, ha? Bizada o'sha 6.25 sent euro bo'ldi. Hozir biza hamma topshirgan idishlarimiz bakalashga 6.25 sent bo'ldi. Hozir shunga qani do'konda Germaniya do'konlarida qanaqa nech pul emas, qancha narsa olsa bo'ladi shuni. Oxirida ko'rsatamiz. Xo'p, bu to'stir nonimiz 0.79 sent, bundan ikkita olamiz. Xo'p, 1.19 ga bitta 3.5% oldik. Xo'p, piyozimiz tugaganda, piyoz ham olishimiz kerak. Mana shu piyozni olamizmi? Yo'q. Bu narx qancha edi? 1.79. 1.49 mi? 1.49 2 kilo piyoz. Buni ham qo'shdik. Xo'p, tuxumni ham ko'rib qoldik. Tuxumimiz necha? 1.99. Bitta korobka olamiz 10 dona. Xo'sh.
Hop, bu do'koni unaqa katta bo'lmasa ham, lekin hamma narsani topsanglar bo'ladi bu do'konda. Hop, o'zimcha diyeta boshlaganman. Bitta bodring oling. Bunisi 0.65 sent ekan. Hop. Hop. Buni olishimiz kerak. Un 0.59 sent ekan 1 kilo. Nima olsak bo'ladi? Hop, shuni oldingi videoda shortsda adashmasam non qilgan videoyim bor edi. Non Germaniyada turib, o'sha videoni ko'rishinglarni tavsiya qilib qolardim. Hop, men diyetadaman-ku. Bitta shakarli emas, shakarsiz kola olaman. Buni narxi qancha? 1.59 mi? 1.59. Olgan narsalarimiz shular hozircha. Bu yerda o'chib turishadi, hamma bir-birini hurmat qilib. Hali o'chirtimiz kelgani yo'q. Qancha bo'ldi ekan qani? Xo'p, biza qilgan xarajat общий 996 bo'ldi, 69 yevro bo'ldi. Bu agar summaga hisoblaganda 132 ming bo'lar ekan. Bizda lekin chek bor edi, 625 yevro. Bu chek adashmasam 85 ming. Xullas, biz 32 minglik xarajat qilgan bo'lsak, 85 mingini shu idishlarni qaytarib qolganiga o'zimiz naqd to'lab oldik. Qanaqa nima deb o'ylaysizlar? Bu ishni bu yo'lda deydi-yu. O'zbekistonda ham qilgan yaxshimi? Menimcha ancha yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Kuzatganingiz uchun hammaga rahmat. Doim sog' salomat bo'linglar. Obuna bo'lib, like bosib, kommentariy bildirib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat.